Qur'oni Karimga nisbatan hurmatsizlik qilgan ateistga jinoyat ishi ochildi. Musulmonlar tomonidan Fransiya bayrog'ini yirtish, hurmatsizlik qilish, yaqish holatlari bo'lyapti. Buni bilasizlar, mana bu Qur'oni Karim. Men O'zbekistonlik ateistman. Mana ko'ringlar Qur'oni Karim, to'g'rimi? Tafsiri dizlarmi? İzahlar dizmi? Kur'an'a Allah ile ne? Premu bilmezsen ayet almaydı mı? Bir meyit bir mekta. Başka bir meyit almış. Kur'an ile yırtacağım. Ayağım Kur'an'ı tutup görüyorsunuz. Kur'an'ı kurtarım bilmem ne. Bitti davleti bayrağını yakadığım şey Musurmanlar. Salam barcha TikTokerler. TikTok'taki aziz ötkize ötkize körüçü insanlar. Sizlerle bir de savol. İslam dini terör dini mi? Unaqa emas mi? Savol. Cevap ne? Kütemen hamadan. O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi kuni kecha muqaddas Qur'on kitobini oyoq osti qilib yirtgan va haqoratlagan, o'zini ateist deb tanishtirgan shaxsga oid muhim ma'lumotlarni e'lon qildi. Jumladan xabarda shunday deyiladi. Shu kunlarda ijtimoiy tarmoqlarda turli diniy adovatni qo'zg'atish va dindorlar orasida murosasizlikni keltirib chiqarishni targ'ib qiluvchi ma'lumotlar tarqatilmoqda. Xususan joriy yilning 29-oktyabr kuni ijtimoiy tarmoqlarda o'zini ateist deb tanishtirib, u tomonidan dinimizning ilohiy manbasi va eng muqaddas kitobi Qur'oni Karimga nisbatan hurmatsizlik aks etgan video lavha tarqaldi hamda keskin bahs, munozara va noroziliklarga sabab bo'ldi. Huquq tartibot idoralari tomonidan olib borilgan surishtiruvlar davomida mazkur shaxs Mingbuloq tumanidan bo'lgan Sherzod Turdiyev emasligi aniqlangan. O'tkazilgan tekshiruv harakatlari natijasida ushbu video tasvirni suratga olib, ijtimoiy tarmoqlarga joylashtirgan shaxs aniqlandi, tergovga qadar tekshiruv harakatlariga jalb qilindi. Tekshiruv natijasiga ko'ra, mazkur shaxsga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 156-moddasi 2-qismi, ya'ni milliy, irqiy, etnik va diniy adovat qo'zg'atish bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, tergov harakatlari olib borilmoqda. Jinoyat ishi bo'yicha tergov natijasiga ko'ra qo'shimcha ma'lumot berib boriladi. Shu o'rinda fuqarolarimizdan yurtimizda diniy bag'rikenglik va millatlararo totuvlik kabi azaliy an'analarimizga kundalik hayotimizda amal qilishlarini hamda muqaddas dinimizni oyoq osti qilib, aholi orasida ixtiloflar keltirib chiqarishga bo'lgan urinishlar uchun qonunda javobgarlik belgilanganligini eslatib o'tamiz, deyiladi xabarda. Shuningdek, O'zbekiston Respublikasi Ichki ishlar vazirligi ayni kunlarda ijtimoiy tarmoqlarning o'zbek segmentida turli radikal, diniy ekstremistik va islom diniga yot g'oyalarni targ'ib qiluvchi ma'lumotlar tarqatilayotganidan ogohlantirdi. Ijtimoiy tarmoqlar foydalanuvchilariga turli radikal, diniy ekstremistik va islom diniga yot bo'lgan g'oyalarni targ'ib qiluvchi ma'lumotlarni tayyorlash, saqlash va tarqatish O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 106-moddasi milliy, irqiy, etnik yoki diniy adovat qo'zg'atish 244-3-modda, ya'ni diniy mazmundagi materiallarni qonuniga xilof ravishda tayyorlash, saqlash, olib kirish yoki tarqatish belgilangan javobgarlikka tortilishiga sabab bo'lish haqida ogohlantiramiz. Yuqoridagilarning inobatga olgan holda ijtimoiy tarmoq foydalanuvchilarini, jurnalist, blogger va fuqarolarni omma e'tiboriga havola qilinayotgan ma'lumotlarni avvalo qonunga xilof emasligini o'rganib chiqishingizni so'raymiz, deyiladi Ichki ishlar vazirligi xabarida.